Assalomu alaykum, Patpichka Kalxozobotiy. Bardan aziz imrozangi Navoriy mahxonay furushchi budas. Manzil monoya jaldin balxi. Ananja ruparoy hukumat, kucha hukumatda ipara ina xonay furushchi deyme tajlabdas. Ami kaskadagi xona, xonay furushchi budas, de xonaga. Bardan aziz dar kommentar navesen chansma chiqila o'zi hammasini shu bodan barobar megirem. Xonay de xonaga budas bardan aziz. Poni abzor mekinin videora to'g'ri tomosha qiling. Dom yaqin padeza o'zi xona daromada shuma da Bu ne abzor kadar nişon bettiğim için oğlum. Raftayım kardeş. Yine barodan aziz düğüm etaj buramadayım. Yine düğüm dar budaz. Oraya kona bedel puni tamuşu mekinim. De kona gabda. Kona şarjöktör şun. Tam aşın naz. Yine kalidor. Puni tamuşu mekinim. Yine ince. Dersi çapmonda. Zar budaz. Sevinim ve çor. Hamma şarjöktör şun naz. Yine yara remont. Abuzadagi poni ina Lilonamondagi tomosha qiling. Marhamat. Bunda trezor ina o'zi iPhone gapsa tabdim. Ham joy. Para balkondara balkon ham nishon etaym o'zi. Hammasi ham qo'yida ina patolog svet o kanalizatsiya hammasi onas. Xullas bardan aziz xona sevinim va chor budas. Hammasi o'zi shon xos. Marhamat. Hozir ipara mezgarem. Ana rostangi hojatxona budas. Ana inja spalni. Dixonaga inja. Yaqin xona zal bo'lsa inja spalni. Ish. Xo'p, chorba divanim. Yoki seba divanim emroya. Xullas bardan azizqa ma'lumot ipara g'ifta natonistem. Mina xona ma'qul bo'lsa men olib men tomosha qiling. Hamma sharoit o'shon xos. 100% men zindagi mekin o'zi paradam. Balkon asta, balkon sha nishon etdi. Mina balkon. Xullas boya bordigan manzila men favoni noya javdin barxi, kuchay tug'alan, düym etajina, xona furushi budas. Marhamat tomosha qiling manzilamiz, mina balkon dedi. Qoidavi. Xo'p, mana bu ujamezgarim, ujata kuhni asta, dushavoy dora, hammasi kanalizatsiya uchun ko'rmayman. Xo'p, mina hojatxona shuni nishon etaym. Mana hojatxona. Hamma sharoit uchun xos. O xos. Kanalizatsiya tashkor mekina 100% qoidavi. Xo'p, ana parash dushavoysha. Mana shuni nishon etaym o'zi. Mana parash hamma qoidavi vanna dora. O kanalizatsiya hamma shkor mekina merava. Bardor aziz, agar kasetadan mumkin savol bo'lsa, ijob krayni kishingiz Simistilnes miga ana baray hamuncha ogzalanda gines hozir apeshi ana kukni nishon berdi mina kukni shay debat devani buda sina hamma joshon sharoita shon na tomosha qiling xushroy o hasta hozir o ay poyon krayni koshon maqam qada mondagi keja zindagina kelsa i xona furuqta rossiya mele miga inja bu trezor shon ha trezor kalon kalon plastik inja bu hamsoya inja moyka Kesin dida boşa. Bunu kereceğim. Kulas bardan aziz ina fortuk olsun. Ham başon demek oda hastan. Ana aslında noy narkış. Hozi narkış abi persem çans olur mega. Kona da kona gidin. Duşavoy hocat kona o kanalizasyon ham başon has. Zamanavi. Baya şarayt olsun derece oli. Ana yak sada 80,000 somoni bu momila dora. Daruni rayon bardan aziz, daruni rayon 500 metr yo 600 metr peshi bozorda. Kasi agar nadonista bo'lsa, bozor kolxozon 500 yo 600 metr mebroya. 180,000 somoni bu mobilya dora mega. Ina sharoitoshon dedin, hammasi qoidavi. Kasida ma'qul bo'lsa, marhamat bin, tomosha qiling. Zindagi kadani bo'lsin, marhamat ya qo'lingizni memorni kurpachani andozin. Zindagi peshada bo'ladi inshaalloh. Ina abuzadagi Kalidorş hammaş koydavi. Boya bordi yine zalışan müşon mete bordan aziz. Videoda sarosiman aşıda tam oşu kini. Darru ekran rakam oşa memorim hatman zan zanen. Müşon bu mobile kadaş bu da azonda kada meta. Yak sada 80,000 somoni. Bu mobile dora. Marhamat. Bu yak malumot idiga yakinin sola o nalo svet sumosha hamasha sportdagi kanalizatsiya megin musul megin hamasha sumosha sportdagi omada bemalol zindagi megin inshaalloh mi xonoda
دویم خرسندی توی شوا. کسی تا ویدیو ما معقول شده باشه، پادپیس کر لایک، ابزاری نه فراموش نکنین. کسی خونه خریدار باشه اینا مرحمت برای یار رفیقتون عدلی سکنین ویدیو را. پام کنین هم تماشا کنین مردان عزیز خونه فروشی. اینجا بو بیرون منظره. برای بالکون شدیشون دادیم اینا بالکون دارا مرحمت. بازار عزیز کسی که کنال مورد نباشه پادپیس کر لایک بردیگه فهمونده بریم فراموش نکنین. خوش آمدین با کانال کالخوز آباد تی وی.